Bar. Valla ne istedim lan? Çıktı mı bebek? Ne var ya? Bir yerde schemanı açışımız gerek. Ha? Kaysan boşlayımız? Ha? Pasta giden boşlayımız. Ben sadece schemalarını açken de ettim. Birinci koyda şu. Bana eğer bütün mamaya paralel durup değil mi? Onu paralel kılıp olup koyun. Tamam onu geçilerdi bu masın. Bu ikalası paralellik ko'rinib turibdi o'zi. Ha? Mana bir-biriga da ana. Erlarni bu qo'llari ham birlashgan, bu qo'llari ham. Bu ikkasi ham bir-biriga parallel, lekin bular ampermetrga qanday ulangan? Ketma-ket ampermetrga ketma-ket qilib, keyin bular manbaga keltirib ulangan. To'g'rimi? To'g'rimi? Ana. Ampermetr bu ikkita qarshiliklar, bu ikkita qarshilik. Bo'ldi. Mana bu yerda manbani chizmabman. Demak, R bilan R necha bo'ladi? R taqsim 2 bu ham R taqsim 2 R taqsim 2 R. Demak, bu yerda ham R bor, bu yerda ham R bor. R R ga parallel, ha? Nechi bo'ladi? R taqsim 2 R ning o'zi nechi? 2. Demak, umumiy qarshilik 1. To'rt kishini topib bilamizmi? Topib bilamiz. Epsilon nechi? 4 bo'lingan 1 plus 1 2 amper. 2 amper umumiy tok. Endi ampermetr nimani o'lchayapti? Yarmisinimi? Nima uchun yarmisini aynan? Teng. Bu 4 ta R ham R ga teng. Mana bu bitta R R. R R bo'lsa, demak 1 amper 1 amper bo'lib ketadi. Tushundingizmi? Mana 2 ga bo'linib ketadi. Umumiy qarshilik topib olamiz. Keyin tok kuchini topamiz. Ha? Keyin tok kuchini bo'la olamiz. Tushundingizmi? Xo'sh, keyingi masala. Kecha sizlar bilan shu yerga chay ichuvdik-a? Endi sizlar ham boshlanglar. Demak, agar kalit ulansa, tashqi zanjirdagi tok kuchi va kuchlanish qanday o'zgaradi? Deyapti. Manbaning ichki qarshiligi erga teng. Ya'ni oldingi masalalarimizda tashqi qarshilik kichkina erga teng degan shart berdi-a? Endi aytayaptiki, mana bu manbani kichkina erchasini ham katta erga teng deb olib ketavering deyapti. Tushundingizmi? Ana bu ham o'rniga nima qo'yamiz? Katta er qo'yamiz. Demak, kalit uzuq holat degani mana bu er yo'q. Kalit ulandi degani bu er bunga nima bo'ladi? Demak, kalit uzuq bo'lganda bu nimaga teng? Ya'ni R. Bitta R bor-ku baribir. To'g'ri? Kalitni yopsak? R taqsim 2 mi? Tushundingizlarmi? Qani? D. Demak, butun zanjir cho'qqonini yozamiz. Demak, ichki qarshi kuchlanish haqida gapiryapti. Mana tashqi zanjirda kuchlanish tushuv degani mana bu narsani, ha? Rayxona, ana. Chiqarib qo'yuvdik. Tashqi zanjirda bu, ichki zanjirda. Bizlarga hozir tashqi zanjirda so'rayaptimi? Tashqi zanjirdagi tok kuchini toping va kuchlanishni toping deyapti. Tok kuchi ana. Keltirib qo'yamizda mana formulamizni chiqarib olamiz ana. Tashqi zanjirdagini. Birinchi holatda. Demak, mana bu kalit uzuq bo'lganda faqat mana bu R bor. Kichkina R'imiz ham katta R'ga teng dedi, ha? Qizlar. Keltirib qo'ydik. Ikkinchi holatdachi? Bu R'ni ulaganimizda bunga parallel bo'ldi, ha? Demak, umumiy qarshilik R taqsim 2, R taqsim 2, kichkina R'imiz R bo'ldi. Bo'ldi ana. Ikkalasini bir-biriga bo'lib yuborsak, ha? U2 epsilon taqsim 3 bo'ladi, bunisi epsilon taqsim 2 bo'ladi. Demak, U2 taqsim U1, 1,5. 1,5 marta kuchlanish nima bo'ldi? Kamaydi. Shundaymi? Kamaydi. Ana endi, tok kuchi nima bo'ladi? Birinchi holatda demak, epsilon taqsim R plus R, ya'ni epsilon taqsim 2R. Ikkinchi holatdachi, buni ulaganimizdan keyin? Mana bu, yarimta bu R, ha? 1,5 R. Demak, nechi marta o'zgardi? 4 taqsim 3 marta nima bo'ldi? Ortdi, albatta. Kuchlanish kamaysa, tok kuchi ortadi. Chunki qarshilik kamaydi, ha? Umumiy qarshilik kamaydi. Tushundingizlarmi?
Xo'sh, 11-masala. Keltirilgan sxemalarda hammasi kichkina erga teng. Mana osonlashtirilgan sizlarga. R1 ham, R2 ham, bular ham hammasi kichkina erga teng. Voltmetrni ko'rsatishlari orasidagi munosabat qanday? Voltmetrning qarshiligi chetsiz, ya'ni ideal voltmetr deb oling. Mana ampermetr ko'rsatishlarini qidirgan edik. Endi voltmetrniki. Nima bo'ladi? Topamiz. Xo'sh, birinchi sxemada voltmetr qayerdagi kuchlanish uchun o'lchaydi? Faqat R2ni. R2ga parallel qilib qo'yilgan-a? Demak, voltmetrning kuchlanishi deganda nima yozamiz? Ana buni. I ko'paytirilgan R nechi? 2. Chunki ikkinchi raqamni o'lchayapti. To'g'ri? Xo'sh, I yo'q-ku. I ni qayerdan olamiz? Demak, buni olsak ham bo'lar ekan-a? E yuqqa taqsin. R nechi? R2mi? Bu umumiy R bu. Ana bilan buni almashtirmanglar endi. Buni o'rniga o'zini nechi qo'yamiz? R2 qo'yamiz, chunki R2daki haqida gaplashyapmiz. Bunga R2 qo'ymaymiz. Bunga ikkalasi qanaqa ulangan R1 va R2? Ketma-ket ulangan birinchi sxemada. R1 plus R2 qo'yamiz. Bir xil ekan. Ikkinchi sxemada voltmetr nimani o'lchayapti? Umumiy kuchlanish. Umumiy kuchlanish bo'lsa, epsilon taqsim R nimaga teng endi? R taqsim 2 parallel bo'lgani uchun. Bu ham xuddi shunaqami? Tamam. 2 marta yozamiz. Mana ikkita holatda tok kuchlanishni keltirib qo'yamiz. Birinchi holatda ketma-ket, birinchi sxemamizda. Ikkinchi holatda parallel. Demak, bu ham epsilon taqsim 3 bo'ldi, demak, ikkalasida ham voltmetr bir xil kuchlanishni ko'rsatar ekan, ha? Tushundingizmi? Xo'sh, yana hamma qarshiliklar erga teng, kichkina erchaga teng. Hammasi bir xil, hisoblashlaringiz oson bo'lishi uchun. A sxemada R1 R2 qanday ulangan? Parallel, B da ketma-ket. Demak, bu yerda o'z tok kuchini yozsam nima bo'ladi? Epsilon taqsim R taqsim 2 plus R, B sxemada 2R plus R. Ikkalasida ham tok kuchini top bilamiz. A sxemadan B sxemaga o'tganda R1 qarshilikdagi kuchlanish qanday o'zgaradi? Yana buni yozamiz. Yana shuni yozamiz kuchlanishni. R1 qarshilik uchun. Tok kuchini yozib bilamiz. Faqat ehtiyot bo'lasizlar. Ana bu yerdagi R umumiy qarshilik. Buchi hozir bizada R1. Tushunaymi? Ana aytyapti-ku, R1 qarshilikdagi kuchlanish qanday o'zgaradi, deyapti-da. Bundan ikkalasi uchun yozamiz. Demak, A sxemada parallellangan R parallelimiz 0.5 R ga teng. Demak, birinchi holatda kuchlanishimiz epsilon taqsim 3. Ikkinchisida ketma-ket ulangan, ketma-ketda 2R bo'ladi ikkalasi. R1imiz R ga teng. Demak, bu ham epsilon taqsim 3 ga teng. Demak, bu sxemada ham o'zgarmas ekan R1 qarshilikdagi kuchlanish. Tushundingizmi? Nechi bo'ladimi? Xo'sh, keltirilgan sxemada E yuqa 18 volt, ichki qarshilik 1, R1 4, R2 5, R2 qarshilikdagi kuchlanish toping. Yana shu formulami? 18 taqsim, bu R'ga nima qo'yamiz? R'ga 9, 4 plus 5, plus 1. Nechi bo'ldi? Demak, tok kuchlar ikkalasida ham teng. Umumiy qarshilik R1 plus R2. Shu yerdan kuchlanish topib olamiz.
tushunyapsizlarmi? Xo'sh, keyingi sxema. Elementlar batareyasi R1 qarshilikka tutashtirilganda manba tlemalarda kuchlanish 5 voltga teng. Agar qarshilik 6 marta oshirilsa, manba tlemalarda kuchlanish 2 marta ortadi. Manbani ekvasini 2 volt. Bu ham hozirga o'xshaydi. Qaysi formula? Yana shu formula ishlatsak bo'ladimi? Bo'ladi. Demak, birinchi holatda kuchlanish 5 volt, ikkinchi holatda 10 volt. Birinchi holatda E yuka epsilon, ikkinchi holatda ha? Barmi o'sha? O'zgarmaydi. Ichki qarshilik ham o'zgarmaydi. Rchi? Birinchi holatda R1, ikkinchi holatda 6R1. Tamam, ikki marta yozamiz. Ha? 5 barobar epsilon taqsim R plus kichkina R, ha? Ikkinchi holatda 10 barobar epsilon taqsim 6R plus kichkina R. E yuqani top bo'ladi? Topinglar. Azamat, charchamadingizmi? Nima uchun birinchi aytmayapsiz? Marhamat qiling. Ha, tushundingizmi? Ha? Yo'q. Ana qarang. Demak, omqonni yozdik ana. E barobar epsilon taqsim R plus R. Ha? Ana endi kuchlanish tushuvi degani o'zi E ko'paytirilgan R degani, ha? Demak, buni nima deb yozib bilamiz ana? U nechinchi formula? 7-chi formulani. Keltirib qo'ysak o'rniga. Epsilon taqsim R plus R ko'paytirilgan R. Ana shuni ikkita holatda yozamiz. Aytyapti. Birinchi holatda ana bu 5 volt deyapti. Epsilonni o'zi R R1 ga teng plus bu va R1, ha? Birinchi holatda. Ikkinchi holatda ana 10 volt bo'ldi deyapti. Epsilon bu 6 marta oshdi deyapti. 6R1 yana 6R1. Tamam, mana 2 marta yozdik. Tushundingiz? R1 ham bor. Shunday? 12,5. Ey yuqori. 12,5 voltlik. Yana kimda chiqdi? Subqitda 12,5 deyapti. 12,5. Toshpolatov ham 12,5 deyapti. Yana kimda? Ana Ziyodulloda ham chiqdi. Chiqdimi? Tushundingizlarmi? Demak, 2 marta yozamiz, ha? Mana 7-chi formulamizni yana keltirib chiqaramiz. E ni qo'yamiz. R qarshilikda kuchlanish shuni yozdik. Va ikkita holat uchun yozamiz. R1 qarshilikka ulaganimizda manbani kuchlanish tushuvi U1 ga teng, ha? R2 qarshilikka, ya'ni undan 6 marta katta qarshilikka ulaganimizda kuchlanish tushuvi U2 ga, ya'ni 10 voltga teng. Mana shu holatdan epsilonni topib olamiz. Demak, 12,5 volt ekan, haqiqatdan. Ikkita tenglama, ikkita noma'lum, bittasini yo'qotdik, ha? Tushundingizlarmi? Xo'sh, 15-chi masala. Reostat surgichi o'nga surilsa, asboblarning ko'rsatishi qanday o'zgaradi? Manbaning ichki qarshiligi bor, deyapti. Mana bu yerda ham ichki qarshilik bor. Xo'sh, nima qilamiz? Oldin bilishimiz kerak, reostatni surgichini o'nga sursak nima bo'ladi? Qarshilik nima bo'ladi? Kamayadimi, ortadimi? Qanday ortadi? Uzunlik kamaymayaptimi? Ha? O'nga sursak, o'ngchi tomondan? Ha? Bilaylar. Mana surib ko'ring. Mana reostat turibdi, ana shuna uzun L edi. Hozir qayerda turibdi? O'rtasida. O'nga sura boraversak, tok qanday o'tib ketadi? Mana qaranglar-da ana. Mana tok
mana bu tomondan kelayotgan bo'lsa, mana kelib reyestratni yarmisidan o'tib keyin ketayotganda, endi buni bu yoqqa sursak, endi kamroq joyga o'tib ketadimi? Xo'sh, endi aytinglar qanday javobini. Bejob buni ko'rsatishi ortadi, deyapsiz, buniki kamayadi. Shunaymi? Xo'sh. Boshqalarga ham shunaqa. Demak, kuch voltmetr degani mana kuchlanishni tushuvini ko'rsatadi. Qaysi qarshilik bo'lsa, shunda olishimiz kerak bo'ladi. Demak, 2 voltmetr bor bizda, ha? Mana bu voltmetr manbaga parallel ulab qo'yilgan. Ha? Ikkinchi, birinchi voltmetr esa bu qarshilikka qanday ulangan? Parallel ulangan, reyestratga esa ketma-ket ulangan. Demak, reyestratni bu tomonga sursak, nima bo'ladi? Reyestratni qarshiligi kamayadi. Hozir ko'rdik-ku ana, uzunlik kamaydi ana. Mana bundan ana. Reyestratni uzunligi kamayishi uni qarshiligini nima qiladi? Kamaytiradi. Demak, reyestratni qarshiligi kamaysa, bu ham albatta kamayadi. To'g'rimi? Qarshilik kamaydi degani kuchlanish shu. Kamayadi. Kamayadi. Tok kuchi ortadi. Ana. To'g'ri proporsionalmi? To'g'ri proporsional. Demak, ikkalasini yig'indi so'zlarga o'zgarmagani uchun u bir albatta nima qiladi? Ortadi. Tushundingizmi? Xo'sh, 16-chi masala. Har birini I yuklasi 2 volt. Ichki qarshiligi 0.3 ohm bo'lgan, 6 element qarshiligi 1.2 ohm bo'lgan tashqi zanjirga ketma-ket ulandi. Zanjirda tok kuchi qanday? Qaysi formula? 12-chi formula. Ketma-ket uladi-ku. Hammasi bir xilmi? Demak, ketma-ket ulasak, E yuki shuncha marta ortadi, ichki qarshiligi ham shuncha marta ortadi. To'g'rimi? 2 voltlik 6 necha volt beradi? 12 volt, ha? 1.2 plus 6 kara 0.3. 1.8, to'g'ri? 1.2 plus 1.8. Sonlari ham juda chiroyli qilib berilgan, ha? Hisoblashlaringizga kalkulyatorlaringizni to'kib ketmasin deb oson qilib qo'yilgan. Demak, bizada 12-chi formula tayyor mana bu. Mana keltirib chiqardik. Shundan topamiz tok kuchini. Tushundingizmi? Qo'shimcha masallardan ham ko'ramiz, xudo xolasa. Qani? 17. E yuklasi 12 volt va ichki qarshiligi 3 ohmdan bo'lgan 6 bir xil element parallel ulandi. Qani formulamiz? 13-chi formula bir xil bo'lsa, mana shu. E yuki demak, o'zgarmaydi. Ha? 12. Ha? 5.5 ohmga ulandi. 3 ohmlik 6 necha bo'ladi? Yarim bo'ladi. 5.5 plus yarim 6. 12 taqsim 6. Tamam. Mana chiqdi. Parallellashni formulasini biz chiqardik sizlar bilan. Mana 13-chi formula yana qaytadan chiqaramiz. Osonmi? 3 E yuki ulab qo'yilgan. Ichki qarshiligi 1 ohmdan, tashqi qarshilik 7 ohm. R qarshilikdagi kuchlanish tushuvi necha volt bo'ladi? Qaysi formula? Kuchlanish tushuvi. Mana bu I, bu R. Tushunaymi? R o'zi bitta. Bularchi? Epsilon erlar. Hammasini qo'shamiz, lekin ishoraga qaraymizmi? Balki minuslari bordir. Qaranglar. Ha? Uch bilan ikkini qo'shamiz, birni ayiramiz. Shunaymi? Mana shuni opchisini topib olsangizda bo'ldi. Ichki qarshilikchi? Bu ham R bo'ladimi yoki 3R bo'ladimi? 3R bo'ladi, 3 bu ham ketma-ketda qo'shiladi, ha? Necha bo'ldi? 1.4 volt.
Hoş, çıktı mı? Fatullayev çıktı mı? Çıktı mı? Şurada mısınız? Hava zor bir ötürü ile de bazen adam tanası ötürü de ruh getip kalan. Şimdi kaçıp gelip iyi ders duruyorum dedi adam. Çalgımayla. Bulun mu? Hoş, demek iyini getirip koyamız kuşlanış çuğuluyor. Ve kuşlanış topamız. Çınarlı mı? Kıyın rok masalayı da. Benimce. Ey ülkeleri, ipsilon 1 ve ipsilon 2 bölgen mambalar özoro paralellendi. Ana oy beynine belgen savolge geldi. İki kıl bulsa çiğ dedik mi? Paralelde. Ana iki kıl. Ana geçin. İç karşılıkları teyin. Mamba kutuplardaki potansiyallar farkı kanday. Yani ey ülkesi kanakı buladı. Yani. 6 voltlik bile 12 voltlik ne paralellesen? Niçi volt bir adı? 6 volt mu 12 mi? Yok ya ne boş kaçan mı? Ha? Belki 18'dir. Ne yaptı? Yaxshi bo'ldi shu savolga yetib kelganimiz. Qo'shib ikkiga bo'lamiz. Ha? Nima uchun? Ya. Qo'sh. Zariyatla qo'shlang. Kuchlanishni ochib qo'shamiz. Bari bu formula yozib-yozib kelamizmi o'shanga? Hozir isbotlashimiz kerak-ku aytgan gapimizni. Xo'sh, qanday isbotlaymiz? Masalan, ichki qarshiligi teng emas desa-chi, Oybek, bu tomon ham bordi yana. Hozir bir kishi savol beradi. Domla deydi, ichki qarshiligi teng bo'lmasa-chi deydi yana. Qanday kalavani uchqani? Qayerdan yozib boramiz? Nima yozay? Qaysi formulani yozay? Bu bilan bo'lmaydi demak endi. To'g'rimi? Bula bo'lmaydi. Ha, paralel ulanganda umumiy tok kuchi tok kuchlarining yig'indisiga teng. Ana kalavani uchun top oldingizlar. Qani? Nima yozamiz? Demak, i barobar i 1 plus i 2. Xo'p, i ni nima deb yozamiz endi? İ'nin formülası kan İ'nin. Dördüncü formüle İ barobar Y taksın. R plus küçüger. R numara değil. Yok. R yok. Bu numara değil. Yok. R taksın iki değil. Barobar İ bir numara değil. İ barobar İ bir plus iki ha? İ bir nima deding? Ipsilon 1 taqsim r 2 ana top tuzla. Tamam? O'sha yerda nima topamiz? Ipsilon topamiz. Chiqay ekan. Endi r 1 teng r 2 demasa nima yechib bilasizlarmi? Nima demasa nima yechib bilasizlar? Chunki yechib keldingizlar ana. O'zlaringiz mehnat qilib olib keldingizlar. Demak, agar paralelda hammasi bir xil bo'lsa, ey ukasi, nechchi bo'lsa o'shani beraveradi. Qaranglar. Nechchi bo'lsa o'shani beradi. Lekin har xil bo'lsa nima qilamiz? Har xil bo'lsa yechamiz endi masalani. Ya'ni bilamiz, parallellanganda zanjir tarmoqlangani uchun toklar nima qiladi? Bo'linadi. Ya'ni umumiy tok har biridan oqayotgan toklarning yig'indisiga teng bo'ladi sarvinos, to'g'rimi? Demak, umumiy tokimiz umumiy EUK'a bo'lingan R umumiy. Kichkina R'ni yo katta R'ni yozmadim, chunki katta R'ni o'zi yo'q sxemada. To'g'ri? Ikkita EUK'a ulab qo'yilgan akkumulyator, katta R yo'q. Birinchisidan o'tayotgan tok kuchi y1 plus o'zini qarshiligi.
ikkinchisidagi ipsilon 2 taqsim o'zining qarshiligi. Katta r yo'q, yana aytaman. Ulangan bo'lsa aytar edik, qo'yar edik. Keltirib qo'yamiz hammasini o'rniga. Ana shu yerdan r umumiymiz, parallel bo'lgani uchun bir taqsimlik qilib olamiz. Bir xil bo'lgani uchun r taqsim 2 bir xil deb bizga osonlashtirib berdi. To'g'rimi? Ana shunday bo'ladi. Qachonki ichki qarshiliklari teng bo'lgan ikkita manbalar parallel ulansa. Ana endi e'tibor bersangizlar, a yuqalar teng bo'lsa nima bo'ladi? A yuqa plus a yuqa bo'lingan 2. O'ziga teng bo'lib qoldimi? Ana. To'g'ri ekan formulamiz? To'g'ri chiqdi. Tushundingizlarmi? Agar ichki qarshiliklar teng demasa-chi? Bu paytda ana keltirib qo'yamiz buni o'rniga. R1 R2 taqsim R1 plus R2 ni keltirib qo'yamiz. Va keyin formulasi chiqadi. Tushundingizlarmi? Buni ham yetsangizlar bo'ladi. Iloji boricha imtihonda ham shunaqa masala qo'yishga harakat qilamiz. Mana shuni yodlab olsangizlar formulasini ham bo'ladi. Demak, qaysi javob ekan? D javobi ekan. Tushunarlimi? Yetadi mana shu yergacha. Tushunmagan narsalar